Kites Roller dunyodagi eng katta attraksion chaqpalagi Las-Vegasda joylashgan. Uning balandligi 1069 metrga teng. Har bitta kabinasi 40 ta odamni sig'dira oladi. Bitta to'liq aylanish uchun 30 daqiqa vaqt kerak bo'ladi. Chiptaning narxi $35ga teng. Boliviyada professional dengizchilar tayyorlanadigan maktab bor. Shunisi qiziqki, bu mamlakatda dengiz sohili yo'q. Yangi ruchka olganda 87% insonlar birinchi bo'lib yo imzo qo'yishadi, yo ismlarini yozib qo'yishadi. Bu holat sizda qanday bo'lgan? Izohlarda yozib qoldiring.